Burada bu tüketim orada yani Elçiprex kadar potansiyel olup mükemmel kusumlu ki. Evet, anladım. Oh. Doğalına bunun çiftlik patlamamıştı. Turizm olarak. Turizm olarak. Turizm olarak. Kanatta YouTube'u kanatta YouTube'u pozisyonu bakılan yapılan bir dünya. Ne kısa koşu yapsın? Kanatta YouTube'da ilişkiler. Kimi toplantı şekillendi. Bunları çok şaşırdı. Turizm aslında Türkiye'de bunu şu kampanyası Bu international
Потом полностью из органов. Главное. Главное, часть слава Богу. Значит, это Генеральная Ассамблея, СОБС, Совет Безопасности. Я хочу узнать. У нас есть спецслужения на уровне? Нет, но мы спецслужения в уровне. Люди ставят у нас то, люди то, как международная организация, табачная организация, или международная организация по туризму. Ладно, чтобы не учить, сколько сил посвящу. По-моему, 52, 51, 16. 16? Ладно. Скажи, по-моему, так уже не сам больше, чем родная опора, по-моему. Еще один для Касады, по-моему, немножко как полки, чашки, гидратки, чтобы, по-моему, база, Касады, по-моему. Асос Еще раз, чтобы
bazen ki boşlanmaz, lakmalı boşlanmazlar. Kanaka tajlı bakalardan da bu reisi, bir kanaka natizini kursundan da bu reisi, bunu anlatmışsınlar. Sayın hocam. Imagine, for example, on the financial level, it's possible to collaborate with these all entities, and if you have more connection, for example, with other international organizations, and you will get more responsibility. Despite our center or people that have more people, and at the same time, I will work with the high level individuals, not like before, because you have that. Like it, for me, experience to contact more, get more confidence, and at the same time implement a lot of on government, a lot of projects on the government level. Maybe it's up to. Maybe that's all. So what did you achieve at the center of transport technology? At this moment I worked a bit short, 2 months or 3 months, but this time I achieved a high skills, especially leadership skills and like managing skills because of like in that moment we reorganized and I want to start just quitting the job. And I was responsible for the new stuff more than get some kind of interviews with the new staff. In that moment, I integrated a lot of equipment, a lot of projects. At the same time, actually, that staff, in that moment, they told that I'm deputy director in that moment, new staff. And for me, it was a little bit honor. And I achieved a short period to coordinate with another team, to work with another atmosphere, and to, in that moment, before also, experience and achievement is working with the different experiments, because I learned in that moment hard going to the language more. И корейский язык я могу свободно читать, писать, относительно слова, но я могу его понять под примером. Сколько стран член в ШОС? Сколько стран член в ШОС? Скажу честно, я не хочу. Посчитай, какие страны. Так, Китай, Узбекистан, Турция сейчас тоже есть. Не могу точно сказать, потому что я уже на это играл, помню, я на это посмотрел и стали это писать. То есть я это даже не помню. Потому что исходя из этого, я могу вообще сказать, что больше не помню, что я не могу. Ты необходим при встрече с руководящим, я могу сюда. Вашем понятии, что значит инновация? Инновация, она и инновация. Ну, что? Инновация, это я вам говорю, да? Узбекистан, это сам клиент, который пришел, он... Мать, если вы очень нравится, да? Если вы очень нравится, то вы можете... Да, если вы очень нравится, то вы можете... İnovasyon dünyada bu pozitif işler mekanizmi çözüldü. Prenseslerle gelen boş koltukta burada çıktım. Mesela zaman то есть на русском языке инновация это то, что совершенствование текущих процессов для развития
but those of them, Israel is Полето процеса, освен на вас. Що на съдът много да няма така мога. Или да е тук на сана, или го напорадка, го на джори и кодината, и го на хойта от милия, като одам, одам, и тъжки вам, на хойта толкова, го на хуна, ще ще бъде на подкандър. Ще ще бъде на хуна, ще бъде. Ага, и да е. Чуйки по нас, Лиза, тот человек, который постоянно совершенствуется. Я на данном этапе, да, могу сказать, что да, исходя из такого ну, окружения или тема, но скорее так. Можно так, если не ошибаюсь, 17-й, да, 33 loyihani texnik ekspertizadan o'tkazdik.
Monitoring also the monitoring monitoring and we also the Toshkent shahridagi loyihalarni o'zimiz monitoring qilamiz. Shuningdek, hududiy boshqarmalar tomonidan hududlarda amalga oshirilayotgan loyihalarni hududiy boshqarmalar bilan hamkorlikda monitoringlarni olib boramiz. Mana strategiya bilan strategiyani qaysi idoralarda oshirish, hijolatlashtirish loyihalarini ko'p ko'rsatilgan va shular bo'yicha hozir nima ish qilinyapti? Demak, innovatsion rivojlanish 2022-2026 yillarda O'zbekistonning innovatsion rivojlanish strategiyasining 2-lavhasida, shuningdek 9-lavhasida bevosita shu tijoratlashtirish loyihalari tijoratlashtirish bilan bog'liq bo'lgan loyihalar bor. Bugungi kunda demak 2-lavhaga muvofiq o'sha hududlarda va Toshkent shahrida amalga oshirilayotgan loyihalarda 240 ta loyiha bor. Bulardan demak tijoratlashtirish loyihalari 128-tani tashkil qiladigan bo'lsa, shundan 19-tasini ayni paytda texnik ekspertizasini olib borib, o'sha keyin bosqichga, ya'ni moliyaviy ekspertizani o'tkazish jarayonida bundan tashqari qolgan loyihalar bo'yicha bevosita ularni mablag'lar ajratilgan, bugungi kunga qadar monitoring olib borib, ular bilan hamkorlikda ishlaymiz. Keyin 9-lavhada bu yangi qabul qilingan o'sha spinoff tushunchasi, spinoff korxonalarni tashkil qilish bo'yicha 35 ta spinoff korxona kiritilgan, ularni ham shakllantirib bugungi kunda moliyalashganlar bo'yicha o'rganib tahlil qilib boramiz va yangi moliyalashtirish kerak bo'lganlar bo'yicha mana hozir siz aytdingizki 33 ta loyihani buyuk texnik ekspertiza, lekin hozir nimada bo'yicha 69-tasini kiritdik. Ha, u hali kiritish jarayonida strategiyani uni biza texnik ekspertizadan o'tkazish jarayonidan. Bu 33 ta loyiha o'zi texnik ekspertizadan o'tib moliyalashtirishga tavsiya qilingan. 69-ta deganingiz bu ichida o'tgan yili o'tganlari ham bormi shunda? Yo'q, yo'q o'tganlari yo'q. Texnik ekspertizasi bilan. Yo'q. O'tganlari. Bu yetakchi mutaxassisdan boshqa narsa hozir. Ko'proq sizga ham. Nima o'zgardi? Sizga shuncha vazifa yuklanadi. Endi albatta, masalan, man bu boshqarmada birinchi toifali mutaxassisdan boshlab mana keyinchalik yetakchi mutaxassis bo'lib, bugungi kunda bosh mutaxassis bo'lishga ariza berib topshirganman. Bu albatta birinchi o'rinda mas'uliyat beradi, ichki ko'lami kengayadi, yana ham masalan yuqoriroq diploma bilan ishlashga sabab bo'ladi, bilmayman. Korrupsiya deganda, masalan, ish faoliyati davomida o'zini mansabini yoki bo'lmasa xizmat vakolatlarini suiiste'mol qilgan bo'lsa, o'sha qonunda belgilab qo'yilgan zarar boshqarma bilan bog'liq, ya'ni loyihachilar bilan ishlayotgan xodimlar bilan ta'minlash bo'limiga ishlaydi. Shu munosabatlar o'rtasida qandaydir shaxsiy manfaatlarni o'rtaga kelishi bu korrupsiya bo'ladi. Korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha to'g'risi ichki buyurma yo'q, nominallar yo'q, lekin ichki buyurma yaqinda mana bizda suhbat bo'ldi o'sha korrupsiya bo'yicha. Aynan bank buyurmani nominallar bilmaydi o'zi, lekin mazmuni o'sha xizmat faoliyati davomida kelayotgan murojaatlar yoki bo'lmasa loyihachilar, loyiha mualliflari, olimlar mana tadbirkorlar bilan ishlash jarayonida o'z xizmat vakolatlarini suiiste'mol qilmas, ular bilan o'sha qonunda belgilangan tartibda munosabat o'rnatish.
Çaklamalı bu için. Çaklamalı bu için bize uzun zamanlar doğrultuda da çaklama kullanıyoruz. Bir ortada bu yürüyüş, bazen yürüyüş kurulu tamamından tasla verirken, bazen de yürüyüş kurulunda girişken konuda uzun çaklama çaklama da arası. Yani bu barından oyla bir masalarla bir bol bular masalar bana oyla kaldım ya oyla mıyım oyla mı olsun şansı isterdi çıkıcı olmasın ya o zaman şimdi üçüncü bir bu var mesela hayat bu şansı fikir bular diye bir şey tabii ki öyle kasvadaki bular gibi bursa üçüncü gibi ki kaldım bunda bana o sorular ne yaratacak bu işe üç diyeceğim ben. İntelektüel hukuk,
Ha,
2009 yılı kuvvetli. Yeni magistra kuvvetli. Onun için müşterisi olarak müşterisi olarak yönetimi için magistra kuvvetli. Bundan sonra akıbetin bir ben boş profesyonel, azınlaşık bir başlanmasıydı. Bu profesyonel sıfatında bazı umur oynamada işletmeyelim. Mesela faaliyetin üstünde ne olarak ki, kazançlı davlat kazançlarından bank kazançlarına birkaç fark vardır burada. Bank kazançlarına ise bankta likidiyeyi başlarım. Ben faaliyetim çünkü bankta likidiyeyi başlarım. Bundan sonra kadar bunu regulirov kazançlarına bunların köşesinde olarak. Mesela sumovoy valyutada ya da hangi başka valyutada görüşecek. Ertangi kunda bo'ladi bu kurslarni belgilashman faoliyatga kiradi. Asosan keyin davlat qimmatli qog'ozlarni sotib olish, ular bilan shug'ullanish bizni faoliyatimizga. Hozircha shu bank ishlayotganimiz 11 oy. Bu pozitsiyaga topshirgan maqsadingiz o'zi savolim. Bu ishdan ketmoqchi bo'lganmiz. Yo'q,
Rahmat sizga. Subhanallohu tugadi. Sog' bo'ling.